Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Mavzuni Ukraina armiyasini Rossiyaga yoppasiga, to'g'rirog'i har tomondan hujum boshlaganiga oid xabar bilan boshlaymiz. RIA agentligini Rossiya mudofa vazirligiga tayanib xabar berishiga ko'ra, 30-avgust kuni Moskva vaqti bilan soat 00:00 da Ukraina maxsus operatsiya kuchlari o'zini dengiz desantchilar guruhlari bilan Krimga hujum qildi. Umumiy 50 nafarga yaqin kishidan tashkil topgan bu guruhlar 4 tezsuzar harbiy katerda Krimga yaqinlashgan paytda Rossiyani Qora dengiz floti tomonidan yo'q qilindi. Endi Kiyev armiyasini Rossiyani qator hududlariga bir tunni o'zida tashkil qilgan hujumlariga e'tibor qaratamiz. Rossiya mudofa vazirligi bayonotiga ko'ra, birinchi bo'lib Ukraina armiyasi o'z hujumlarini Pskov shahridagi harbiy aerodromdan boshladi. Keyin esa Bryansk viloyati 3 samolyot tipidagi dron bilan zarba berishga urinib ko'rdi. Bryansk gubernatori Aleksandr Bogomazni bildirishiga ko'ra, Ukrainaning 3 yirik droni ham havo mudofa tizimlari yordamida urib tushirildi. Qurbon bo'lgan, shuningdek jarohat olganlar yo'q. Rossiya mudofa vazirligi rasmiy vakili Igor Konashenkovning ma'lum etishiga ko'ra, 30-avgust kuni soat tungi 3:45 da Ukraina armiyasi bir vaqtning o'zida Rossiyaning Orlov viloyatiga 2 dron bilan hujum qildi. Dronlarni havo mudofa tizimi urib tushirdi. Ukrainaning Kaluga viloyatiga yo'llangan dronlardan biri Suxinich tumani osmonida yo'q qilindi. Kaluga viloyatini nishonga olgan Ukrainaning ikkinchi droni esa Dzerjinskiy tumanidagi neft zaxirasini saqlovchi rezervuarga kelib urildi va hududda chiqqan yong'in tezda bartaraf etildi. Ukraina armiyasining yana bir droni Rizan viloyati osmonida havo mudofa tizimlari orqali yo'q qilindi. 30-avgust kunga Ukrainaning so'nggi droni esa Podmoskovyedagi Ruzsk tumani osmonida urib tushirildi. Rossiya mudofa vazirligi bayonotida qayd qilinishicha, Kiyevni Rossiyaga 6 tomondan yo'llagan zarbalari oqibatida halok bo'lgan va jarohat olganlar aniqlanmadi. Endi Ukrainani dunyo davlatlari ichida kambag'allik indeksi bo'yicha egallagan o'rni va buning sababi bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Militarist agentligining 2023 yil 30-avgust kuni e'lon qilgan statistikasiga ko'ra, Ukraina kambag'allik indeksi bo'yicha yer sayyorasidagi davlatlar ichida 8-o'ringa ko'tarilgan. Top 10 talik ro'yxatni e'lon qiladigan bo'lsak, bu ro'yxatda diqqat bilan eshiting. Zimbabve 1-o'rinni, Venezuela 2-o'rinni, Suriya 3-o'rinni, Livan 4-o'rinni, Sudan 5-o'rinni, Argentina 6-o'rinni, Yemen 7-o'rinni, Ukraina 8-o'rinni, Kuba 9-o'rinni va Turkiya 10-o'rinni egallagan. Qiziq va hayratlanarli tomoni shundaki, militarist agentligiga ko'ra, Ukrainadagi kambag'allik darajasini oshib ketishiga mamlakatda bo'y ko'rsatgan bugungi harbiy holat aniqrog'i urush emas, balki Ukrainada haddan tashqari rivojlangan poraxo'rlik sabab qilib ko'rsatilarkan. Bunga yaqqol misol sifatida Zelenskiyni sal oldinroq mamlakatda barcha vaynkomlarni ishdan olib tashlaganini ko'rsatish mumkin. Eslatib o'tamiz, militarist agentligini o'rganishiga ko'ra, Ukrainada urushga bormaslik uchun vaynkomlarga beriladigan pora miqdorini eng pastki stavkasi bir nafar chaqiriluvchiga, ya'ni urushga ketishga majbur bo'lgan kishiga 7000 AQSh dollariga tushadi. Eng qimmat narx esa Odessada qayd qilingan va Odessada urushga bormasdan Ukrainadan bosh olib chiqib ketish uchun vaynkomdan harbiy xizmatga mutlaqo yaroqsiz degan ma'lumotnoma olish bir nafar chaqiriluvchiga
chaqiriluvchiga 20 ming dollargacha ko'tarilgan. Endi Daily Mail agentligi tomonidan 29-avgust kuni e'lon qilingan maqolaga o'tamiz. Qizig'i shundaki, jahon tanigan Daily Mailga ko'ra, Wagner asoschisi Prigozhin hali o'zini yana frontda ko'rsatadi. Sababi samolyotda halok bo'lgan bu uning qiyofadoshi edi. Daily Mailga ishonilsa, Prigozhin o'zini o'lim har soniyada yonida turishini yaxshi bilardi va u portlashi mumkin bo'lgan samolyotga chiqmagan. Xullas, Daily Mailning xulosasiga ko'ra, Sankt-Peterburgdagi Porixov qabristoniga dafn qilingan murda Yevgeniy Prigozhinga tegishli emas. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.